jangari sahnalari va turli kutilmas sarguzashtlarga boy filmlarni xush ko'rasizmi? Bunday filmni tomosha qilish davomida tomoshabin uni nima kutib turganini bilmaydi. Voqealar rivojining o'zi tomoshabinlarni yetaklaydi xolos. Bugun sizlarga karantin davrida zerikmasligingiz uchun sizni hayratga soluvchi va boshidan oxirigacha ekran qarshisiga mixlaydigan eng yaxshi sarguzasht filmlar top 5 taligini taqdim etamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va albatta kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Ushbu filmda qadimgi Xitoyda qattiqqo'l va yovuz sardor butun qirollikni birlashtiradi. Va ajdarholar imperatoriga aylanadi. Imperator abadiy hayotga erishishni istab bir sehrgarni chaqiradi. Ammo sehrgar mangulik sehr jodusi yordamida yovuz imperatorni mangu unutilishiga ravona qiladi. Qirollikdagi hayot tinch edi. Va bor yovuzliklar unutiladi. Biroq kunlardan bir kun tavakkalchi tadqiqotchi Rik O'Connell o'zi bilmagan holda imperatorni uyg'otib qo'yadi va sarguzashtlar shu tarzda boshlanadi. Filmda fantastika ustunlik qiladi. Chicago'da istiqomat qiluvchi jamiyat hukumat tomonidan o'rnatilgan 5 fraksiyaga bo'lingan qat'iy talablar asosida yashaydi. Filmning asosiy qahramoni Beatrice ismli qiz bo'lib, ushbu fraksiyalarga bo'ysunishdan bosh tortadi. To'g'rirog'i, uning tabiati bunga yo'l qo'ymaydi, chunki Beatrice o'zini hech bir ma'lum fraksiyalarga tegishli bo'lishni istamaydi. Hukumat boshida turganlar bunday turdagi odamlarni divergent, ya'ni boshqarib bo'lmaydigan shaxs deb qabul qilishadi. Divergenti ugrožают системе. Мы в опасности, пока они существуют. Xo'sh, hukumat Beatrice'ni o'zini shartlariga ko'ndira oladimi? Ushbu savolga javobni kino orqali bilib olishingiz mumkin. Добро пожаловать к бесстрашным. Хоббит фильмінің сюжеті афсонавий. Трилогия азасы Хоббит, Библо, Бэггинс ва 13 гномнің ялғыз тоғ үчін күрештен ібарат болады. Yolg'iz tog'da gnomlar saltanatning javohiri yashiringani sabab u yerda ajdarholar qo'nim topishgan bo'ladi. Tog' yonida Biblo 5 saltanat a'zolaridan iborat kuchli armiya yig'adi va javohirni qo'lga kiritishga kirishadi. Javohir ularga nasib qiladimi yo'qmi, buni film tomosha qilish orqali bilib olishingiz mumkin. Yilda suratga olingan Lara Croft filmida sarguzashtlar izlovchi qizning boshdan kechirganlari hikoya qilinadi. Lara o'z otasi boshlagan ishini yakuniga yetkazib qo'yishi kerak bo'ladi. Uning so'nggi istagini amalga oshirish uchun bosh qahramon ko'z ko'rib quloq eshitmagan voqealarni boshdan o'tkazadi. Nas ждёт приключение. Смерть не приключение. Asosiy qahramon Kitness Everdeen
o'z singlisini topish ilinjida isyonchilarning 13-chi mavzesiga tushib qoladi. Uning rahbarligi ostida boshqa tumanlar Kapitoliy hokimiyatiga qarshi qo'zg'olon boshlaydi va Kitnes qarshilikning ramziga aylanib qoladi. Пора показать всё, на что ты способна. Пусть они тебя запомнят. Qarabsizki, shafqatsiz o'yin Kitning boshiga turli kulfatlar soladi va o'yin chin ma'noda dahshatli voqealar rivojiga aylanadi. 1